Bittagina yolg'izgina o'g'li bor ayol. Shirin shirin surasiz xayol. Bir gap aytay, kelmasin malol. Kelin tanlaganda adashmang. Surishtirasizmi, ye, kim u onasi? Ozodami, tozami o'zi hovlixonasi? Ishoning, ichidadir odam olasi. Kelin tanlaganda adashmang. Ha, endi kimgadir boy kelin kerak. Kimga yuzi oy kelin kerak. Siz qidiring bir toza yurak. Kelin tanlaganda adashmang. Demang, go'zal qo'g'irchoq bo'lsin. O'g'ilchamga ovunchoq bo'lsin. E, hayot emas qo'g'irchoq o'yin. Kelin tanlaganda adashmang. O'g'lingizga najot bo'lsin u. Kishan emas, qanot bo'lsin u. Dono bo'lsin siz topgan suluv. Kelin tanlaganda adashmang. Agar bo'lsa molparast, nodon, betga chopar rashkchi badgumon, bolangizga yuttiradi qon. Kelin tanlaganda adashmang. O'g'lingizni bor qilgan ham u va yo xoruzor qilgan ham u. O'zi noz.